Assalomu alaykum, Agrobog' vodiy kanalining kuzatib boruvchi obunachilar. Bugun Vannergot o'rik bo'yicha gaplashamiz. Kimlardir buni g'o'ralarni to'kib yuboryapti, ko'pini. O'ziga yetarli mevani yetkazib beradi. Hozir buni biz vitaminlar, boshqa qurtlarga qarshi dorilayapmiz. Mana o'riklar yaxshi holatda. Dorilar sepilyapti. Hozir dori sepishni boshladik. 2025-yil 10-aprel sanasida turibmiz. Dorilar sepilyapti, juda ham zo'r. O'rikka kelib o'tadigan bo'lsak, endi meva bo'yicha mevalar yaxshi, o'zi hosildorligi bu yil zo'r. Kimlardir o'rikda g'o'ralarni to'kib yuboryapti, do'lchalarini boshqa qilyapti. To'g'ri, bu fikr ham to'g'ri. Bu yil raqobat qattiq bo'ladi. Mevalar zo'r ushlagan, yiriklik bo'yicha, erta pishish bo'yicha raqobat bo'ladi o'rik bog'i borlarga. Endi bu bog'imiz 4x4 sxemada ekilgan. 4x4 sxema, mana ko'rib turibsizlar, uji bu yil 4-yilga qarab ketyapti. Bog' hali yosh, lekin qisilishlar kuzatiladi. Chunki bular shoxda meva olgani uchun qisilishlar kuzatiladi. Chunki ko'proq shox qo'ysangiz, ko'proq meva qabul qilasiz. Kamroq shox qo'ysangiz, kamroq bo'ladi. O'shaning uchun hamma iloji yo'q ko'proq shox qo'yadi. Bayt 80 gektarlik o'rik bog'imiz. Bular hozircha hammasi Vannergot, yoqda Pritsa, Mikado, Barsalinolarni endi bu yil ekdik o'zimiz. Xudo xolasa diktadan g'o'ralar bor, bularni ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Agrobog' vodiy uchun maxsus o'rik bog'lar. Kasallangan o'riklar ham bo'ladi ichida. Bu yilgi ushlagan mevalari yangi shoxda bu ham. Hali tana pishgan yo'q. Bog'da umumiy maydoni juda ham katta. Hosildorlik bu yil yaxshi kutilyapti. Ikkita 10 kilo meva qilsa ham yaxshi tonna beradi. Juda ham zo'r. Bu erta pishar o'riklarga bular juda ham zo'r hisoblanadi. Shuning uchun hozirgi paytda biz bularni dorilashimiz kerak. Siz o'rik bog'ingiz bo'lsa, yo do'stingiz o'rik bog'i bo'lsa, shu videoni tashab qo'ying, o'ziga jo'natib qo'ying. O'rigini dorilab, g'o'rasiga, qurtiga zahar sepish kerak. Daraxtni o'ziga vitamin o'rikni yetkazib bergani, uji rang olishni boshladi. Vannergot o'riklar Surxondaryo taraflarda juda ham yirik holatda turibdi hozir. Biz Farg'ona viloyati Quva tumanidamiz. Bu bog'larni ekib berganmiz, qarab beramiz. Agronomligi, dorilash usullari hamma yo'g'iga xudo xolasa o'zimiz qarab garantiya beramiz. Bog'imiz juda ham yaxshi holatda turibdi. Hozir o'tgan yil ham yaxshi daromad bo'lgan, bu yil ham yaxshi daromad, bundan ham kuchliroq daromad kutilyapti o'rik bog'ga. Baytlar kapelning sistema tog'oldi bo'lgani uchun kapelning sistema qilgan. Kapelning sistemaning foydasi nima? Kapelning sistema bog'larda suv kamligi uchun kapelning sistema. O'rik ko'chatlarga o'zi suv kam joylar ham ma'qul keladi. Shuning uchun suv kam joylarga bodom, o'rik, shunaqa mahsulotlar ekiladi bog' bo'yicha. Hozir 2 tonnasiga dorilarda videosi bor. Tashlab beramiz. O'riklarda bor odamlar aloqaga chiqsa
Tashlaymiz, ko'radi, o'ziga yoqqan yo o'zi bilgan aptekalarga kirib yoki aptekalarga kirsa dorilarni o'zlari ham tavsiya qiladi, biz ham tavsiya qilib beraveramiz. Biz o'zimizda tajribada o'tgan dorilarni tavsiya qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Umumiy bog' uzunligi bitta vannerga o'rikda qo'rasini olib keladi. Qaysi birini olib? Tavakkal bittasini. Ikkinchi traktorimiz sevib ketyapti. Bittasiga sepadi, oralatib keyingisiga sepadi. Bittasiga sepadi, oralatib cheres sepilyapti dorilar. Endi mana bu boshqa o'rik. Kamera shu varga shekilida juda. O'riklar boshqa sort, juda ham yaxshi olgan, bu ham hosildorligi zo'r. Bulardan 20 kilo, 25 kilo meva kutilyapti, xudo xolasa, lekin vannergut o'rikda g'o'rasidan ancha kichkina. Mana. Dehqonaga biz ham ko'rsatamiz. Hormanglar. Salom. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'ying, podpiska bosish sizdan chiqmasin. Xudo xolasa, bundan ham yaxshi bog'larni ko'rsatib o'tamiz. Biz Farg'ona viloyati Quva tumanida bo'layotgan yangi bog'lar mana o'zi to'kaveradi. Juda ham yaxshi, holati zo'r. Daraxt 4 yosh, kapelni 4 lekin tor. O'rik bog'laring bo'lsa, jicha kengroq maslahat qilaman. Chunki kesvorgiz kelmaydi, shuni bilib olinglar.